پیغمبر مسیح صلی الله و سلام yoshliklarida onalaridan ayrilgan. Lekin shunday bo'lsa-da, ona haqida juda ko'p gap gapirganlar. Ulamolar aytadilarki, ona haqida yozilgan baytlar, qasidalar, nimaiki abiyotlar bo'lsin, hammasini to'plab tarozini bir pallasiga qo'yinglar. Ikkinchi tomoniga Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning jannat onalarning oyog'i ostida tur degan so'zini qo'ysanglar, bu og'ir keladi dedilar. Bundan ortiq maqtov yo'q. Jannat onalar oyog'i ostida tur. Shunga loyiq tur azizlar ona. Rasulimiz alayhisolatu vasallam hatto o'zlarini tuqqan onalari emas, emizgan onalarini, Halimai Sa'diya onamizni eshikdan kirib kelganda ustilaridagi ridolarini yechib, oyoqlarini tayiga payondoz qilib kutib olganlar. Xush kelibsiz deb. Sahobalar onalari uchun jonini fido qilganlar. Shunday ekan, biz ayol deganda albatta birinchi navbatda onani tushunamiz, onani hurmat qilishni o'rganamiz va onani duosini olishimiz kerak. Onani rizo qilishlikka harakat qilaylik azizlar. Onani duosini olishlikka harakat qilaylik. Onaning duosi bu dunyoda ham oxiratda ham biz uchun eng manfaatli bo'ladigandir. Shuning uchun barcha yoshlarimizdan bugun onasi hayot bo'lib turganlardan. Uyingizda duo qiladigan onangiz bo'lsa, bilingki sizdan dunyoda baxtliroq, boyroq, badavlatroq odam yo'q. Topolmay qoldik bizlar. Boshingiz yostiqqa tegib betob bo'lganingizda ham, ishingiz yurishmay qolganda ham, biror bir qiyinchilikka uchraganda ham sizni duo qiladigan ona bo'larkan, onadan ayrilgandan keyin bilasiz ekan, topolmay qolasiz ekan. Onamizdan ayrilganlar nima qilamiz? Avvallari hayot bo'lib turganlarda yoshligimizda onajon duo qiling deb turgan bo'lsak, endi aksincha ularni haqqiga duo qilamiz. Qabristonga borib qabrlarini ziyorat qilib yig'lashdan boshqa chora topolmaymiz. Shuning uchun onangizni g'animat biling azizlar. Men ko'p aytaman, doim aytaman. Qachon oxirgi marta onangizning yuzini silab qo'ygansiz? Qachon oxirgi marta onangizni bag'ringizga bosib qo'ygansiz? Ona kechirimli zot bo'lar ekan. Qattiq gapirib borsak ham kulib qo'yaverar ekan. Bo'shqirib borsak ham indamay qo'yaverar ekan, kechirib qo'yaverar ekan. Lekin onaning qalbi shunday nozik bo'ladiki, ozgina e'tibor bilan butun dunyoni baxtli ayoliga aylanadi. Bugun mana jumada ayollar haqida eshitgan sizlar, qaysi biringiz onangiz hayot bo'lsa, duosini oling. Albatta duosini oling, chunki bundan katta baxt saodat yo'q.